こんにちは。サバイバル日本語のヨラです。Assalamu alaikum. Survival Japanese yapon tilining o'qituvchisi Yoraman. Minora nihongo ko'pchiliklarda nimalarga kerak? Birinchi bo'lib, agar Yaponiyada yashaydigan bo'lsangiz, ya'ni agar siz Tokyoda yashaysizmi, Saytamada yashaysizmi, Osakada yashaysizmi, tog'li hududda yashaysizmi, okean hududda yashaysizmi, barchasi yapon tilisiz na ish bo'ladi, na o'qish bo'ladi, na magazindan narsa sotib olishga oson bo'ladi, na ishlayotganda muloqot bo'ladi. Ya'ni biz qayerda yashamaylik, albatta yapon tili kerak bo'ladi Yaponiyada. To'g'ri, O'zbekistonda rus tili bilsangiz yoki ingliz tili bilsangiz, ingliz tili bilsangiz biror bir narsaga erishishingiz mumkin, lekin Yaponiyada bu narsa to'g'ri kelmaydi. Buni isbotlash uchun esa o'zimning turmush o'rtog'im hozirgi kunda qiynalyaptilar. Chunki ular ingliz tilini biladilar, lekin yapon tilini bilmaydilar. Demak, Yaponiyada nima kerak? Yapon tili kerak. Buni keyinchalik boshqa darsliklarda ko'rib o'tamiz. Postga ham qo'yaman, suhbatlashamiz, ularning fikrlarini eshitasizlar. Endi yana nimaga kerak? Yapon tili sizda yashash uchun kerak. Yaponiyada ishlash uchun kerak. Yaponiyada o'qish uchun kerak. Va biz bilamizki, barchamiz mana shu Minora nihongo orqali yapon tilini o'rganamiz. Chunki Minora nihongo nimalarga qodir? Ya'ni sanab o'tamiz. Hechligini bilmadim, lekin taxminan o'zimning tajribamga ko'ra sizlarga aytishim mumkin. Birinchi bo'lib, grammatika zo'r. Ikkinchi bo'lib, takrorlash zo'r. Uchinchi bo'lib, har bir daraja uchun so'zlar tayyorlangan. To'rtinchi bo'lib, har bitta darslarda kayva, ya'ni so'zlashuv ham bor. Hattoki agar bu kitobni sotib olgan odamlar biladi, CD'si bor. Yaponlar o'zi o'qib bergan, podcast deganga o'xshagan o'qib bergan kayva so'zlashuvlarni ko'rishingiz mumkin. Undan tashqari nimaga ega bo'lamiz? Undan tashqari biz so'zlarni qanday qo'llanilishi shuni ko'ramiz. Va har bitta darslik uchun jarayonlarni ko'rishingiz mumkin. Men oxirgisini aytishim mumkin. Yora sensei bilan oson va o'zingiz o'rganishingiz mumkin. Bu albatta o'zimga katta baho beryapman, lekin bu bilan men sizlarga iloji boricha yordam berishni xohlardim. Endi men haqimda aytadigan bo'lsam, Yora o'zi kim? Sal xuddi yozdimmi? Sal chiroyli yozamiz. Yora sensei kim? Yora sensei haqida ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Yora sensei oddiy Yora. Ham yapon, ham o'zbekman. Baylingal desam ham bo'ladi. Yapon va o'zbek. Yoshligimda Yaponiya va O'zbekistonda yashaganman. Ham yaponman, ham o'zbekman. Menga qiziq bo'lgan narsa o'zbeklar yapon tilini qanday o'rganayotganligini kuzatib borish edi. Chunki O'zbekistonda yashab boshlaganimdan keyin men shuni bildimki, o'zbeklarda nimadir qiyinchilik ko'rmoqdaman. Bu narsa yapon tilini o'rganish bo'yicha qiyinchilikni ko'rishdim. Shuning uchun men yapon til maktablarini hamda litsey yoki universitetlarni ko'rdim va ishonasizmi yo'qmi, salkam 14 yil bo'lib qoldiki, yapon tili ustozman. Sensei deb qo'ying, osonroq. Xo'p, undan tashqari GLPT N1 ni hozirgi kunda 2 marta oldim. Bu yil ham topshirmoqchiman va topshirgandan keyin natijani sizlarga ko'rsataman. Agar YouTube kanalim yoki Instagramlarimni ko'rib yursanglar,
natijalar bilan birgalikda o'rtoqlashtirib boramiz. O'zbek tilini to'g'ri yapon tilidan ko'ra sal boshqacharoq, lekin men sizlarga bemalol o'zbek tilida yapon tilini o'rgata olaman degan umiddaman. Bu men uchun katta challenge bo'ladi. Qani challengeim sizlarga yoqadimi yo'qmi ko'ramiz. Hozirgi kunda o'zimning o'quvchilarim bo'lgan. Hop, bir nechta o'quvchilarim bo'lgan. Keyin GLPT ni N5, GLPT N4, GLPT N3, N2 va N1 darajalarini o'qitib kelganman. To'g'ri, N1 daraja 1 kishi, N2 daraja 3 kishi, N3 daraja manimcha 20 kishi bo'ldi. N4 darajani adashmasam 40 ta bo'ldi. N5 darajani sanamasak ham bo'ladi, cheksiz. Hazil bu albatta. Xo'p, undan tashqari men o'quvchilarimga yana nimadan o'rgatganman? Yana so'zlashuv. Hozirgi kunda Yaponiyada ishlash uchun ishchi viza orqali borayotgan insonlar juda ko'p. Mana shu so'zlashuv yoki ishdagi yapon tili, biznes yapon tilida ishadi. Hamda madaniyat. Bizda madaniyat ma'rifat degan-ku, madaniyatni ham o'rgatib boraman. Xo'p, hozir yo'lasangiz qayerda degan savol hamga qiziq bo'lsa kerak. Men hozir har yerda men hazillashgan bo'laman, Yaponiyadaman. Yaponiyadagi bir chiroyli shaharda ilmiy ishni davom ettirmoqdaman. Men uchun yapon tili juda ham qiziq. Yapon tili men uchun sevimli tilim hisoblanadi. Yapon tilidan har xil ilmiy ish qilish bu men uchun eng qiziqarli hayotimdagi dars hisoblanadi. Xo'p, shunday tajribalarimga ko'ra men sizlarga Mina Nihongo orqali yapon tilini o'rgatish reja qildim. Yapon tili, Mina Nihongo, hammaning yapon tili. Lekin men bu kursimni nima deb atadim? Men bu kursni katta qilib yozib qo'yamiz sizlarga. Men bu kursni mana shunday atadim. Kod yozoqchimi? Sabai baru Nihongo. Buni agar o'zbek tilida aytadigan bo'lsak, bilmadim. Urushdagi yapon tili yoki yapon tili uchun kurashish, sabai baru degan so'zni biladiganlar, iltimos kommentariyada yozib qo'ying. O'zbek tilida sabai baru nima deb ataladi? Sabai baru urushmi? Kurashishmi? Yoki da jangmi? Xullas, yapon tilini biz birgalikda kurashgan holatda o'rganib boshlaymiz. Agar sizlarga shu narsa qiziq bo'lsa, yapon tilida juda ham ko'p so'raladigan narsa, menimcha o'zbek tilida ham bu so'ralmoqda hozirgi kunda. Channel to'g'ri onegaishimasu. Ya'ni obuna bo'ling. Albatta meni yo'qotib qolmasligingiz uchun obuna bo'lib qolishingizni so'rayman, chunki obuna bo'lsangiz albatta sizlarga juda ham ajoyib narsalarni o'rgatib boraman. Har bitta grammatika qanaqa ishlatiladi, nima qilib ishlatiladi, qanaqa joylarda ishlatilishi haqida ko'pchilikga savol tug'dirayotgan narsalar bo'yicha olib boraman. Undan tashqari hozir Yaponiyada bo'lganligimiz uchun Yaponiyadagi har bitta joyi ko'rsatgan holatda mana shunaqa joy bor deb sizlarga ko'rsatish niyatim ham bor. Va videolarimni yana ham ko'p olishim uchun agar sizlardan podдержкani ilojisi bo'lsa, like bosing. Menimcha like sizlardan kam bo'lmaydi. Va albatta agar do'stlaringiz men haqimda bilmaydigan bo'lsa, share. Qanaqa edi? Kimdir ovoz eshitildi? Nastrelka bo'lardi. Share ni bosamiz. Va unutib qo'ymaslik uchun saqlab qo'yish tugmasini bosamiz. Ana shunda Xudo xolisa, bismillah bilan boshlaymiz bu ishimizni. Mina Nihongo mana shunaqa qo'at Mina Nihongoni biz chiroyli tarzda sizlarga o'rgatishga harakat qilamiz. Rahmat sizlarga. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi darsda ko'rishguncha xayr. Va aytgancha bularni yodlashga, agar Yaponiyada yashash uchun bo'lsa, Yaponiyada ishlayman degan bo'lsanglar, Mina Nihongoni butun boshli har bitta so'zlarni o'rganishimizga majburmiz.